58-ci sual. Assalamu alaykum ustoz. Qanday ahvollari? Men Gollandiyada turaman. 2 oydan oshdi. Oshqozon kesili bo'lib, texicha saqay olmadim. Mezajlarimmo bakla qalayimqallashib ketaylik. Shu sababdan yo'ldishim va farzandim bilan bo'lgan munosabatlarimga og'ir ta'sir yetdi. Qo'shimcha kasalliklardan balayotqi va 3 oy yo'llarimda kasallik bor. Rastilla normal turmushimga bak ta'sir qildi. Davolanishga bakla ehtiyojliman. Bu yerda davo topib bo'lolmag'achqa Turkiyaga berib davolanib kelishni o'ylashqandim. Biroq yo'ldishim ishlaydigan bo'lg'achqa va iqtisod sababli men bilan birga bora olmaydi. Singlim va 4 yoshlik o'g'li men bilan birga bormoqchi. Turkiyada ishonchli qarindoshlar bor holatda safar qilsam bo'lamdi? Sal jiddiydi. Alloh razı uchun tezroq javob bergan bo'lsangiz, bak xursand bo'lardim. Rayangul, Gollandiya. Javob: Va alaykum assalom. Alloh shukr. Davolanishingiz zarur bo'lsa, Turkiyada ayol tanishlar yoki oilalar oldingizga chiqib kutib olib, davolanish jarayonida xabar olib yo'l qo'ysa, zaruriyat uchun joiz bo'ladi.